O'zbekistonda joriy yilning 6 oyida tazyiqqa uchragan ayollar soni 17919 nafarni tashkil qilgan. Undan tashqari ayollarga nisbatan 2020-yilda 4000 ga yaqin ruhiy zo'ravonlik sodir etilgan bo'lsa, 2021-yilning 1-yarmida bu raqamlar 2 barobarga ortib 9000 ga yetgan. Bu haqda joriy yilning 25-avgust kuni Respublika Xotin-qizlar jamoatchilik kengashi hamda gender tengligi masalalari bo'yicha komissiyaning kengaytirilgan yig'ilishida Senat raisi Tanzila Norboyeva ma'lum qildi. Bitta mana birinchi masala bitta oilaviy zo'ravonlikni oldini olish, oilaviy zo'ravonlikdan jabr ko'rganlarga amaliy yordam berish masalasini qo'ydik. Bilasizlar, bu masala juda ham dolzarb, chunki ijtimoiy tarmoqlarda baribir bu 1, 2, 3 har kuni u yoki bu hududdan mana shunday holatlar to'g'risida axborotlar kelib turibdi. Umuman olganda, 1.5 yillikning 3 oyida oilada tazyiq zo'ravonlikdan jabr ko'rganlar soni oldingi yil 3 oyiga qaraganda 2.5 barobarga ortgan. Bu yerda endi umuman 21 yil boshidan 1 aprel holatiga 6688 nafar xotin-qizlarimiz tazyiqqa uchragan bo'lsa, zo'ravonlikka 1 iyul holatiga ularning soni 17919 nafarni tashkil etgan. 11 mingdan ortiqroq, ko'proq bo'lgan. Buni yaxshimi, yomonmi deysizlar? Bu yomon albatta, lekin yaxshi tarafi ham bor. Balkim bular hozir huquqiy savodxonligi oshib murojaat qilishni o'rgangandir. Oldin murojaat qilmasdi dedi. Oldin kaltak yesa ham, zo'ravonlik qurboni bo'lsa ham, hech kim murojaat qilishdi, qayerga murojaat qilishdi, qanday murojaat qilishdi ham bilmasdi. Shu bo'yicha biz ko'p tanqid qildikki, mana qonun qabul qilindi, mana mexanizmlar yaratildi, mana ishonch telefonlari joriy qilindi, mana ishlar ketdi. Nima uchun targ'ibot qilmayapsizlar degan savollarimizga, balki mana shu targ'ibot yaxshiroq olib borilib, bu son oshgan bo'lishi mumkin. Birgina ruhiy zo'ravonlik haqida to'xtaladigan bo'lsak, 4000 ga yaqin ruhiy zo'ravonlik sodir etilgan bo'lsa 20 yilda. 21 yilning 1.5 2 barobarga ortib ketgan. Qaranglar, 9000 bo'lib ketgan. Bundan tashqari tazyiq zo'ravonliklar ish joyida. Ish joyida 54 tadan 283 taga, jamoat joylarida 151 tadan 459 taga ko'paygan mana. Biz endi bu atipan bu masalada bir xilda oilalarda agar nima qilsangiz, bu tazyiq emas deydi. Yoki bu zo'ravonlik emas, bu shunchaki urushib qolishdi deydi, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam ichki ishlar xodimlarimizni ichida ham hattoki bular juda ham bilimli, lekin bularda ham bo'ladi oilada, ketavering boring endi yarashib olarsizlar deb qaytarib yuborish holatlari ham bor-da endi. Bularda ham shunaqa narsa bor. Shuning uchun biz hali juda ko'p bu bo'yicha o'zimiz tushunib olishimiz kerak. Tazyiq zo'ravonlik nima-yu, qaysi tashkilot nima ish qilish kerak? Ayolni himoya qilish bo'yicha qanday yo'l tutishimiz kerak?